Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilar. Mana ko'rib turganimizda juda ham optim holatda jodi mahsulotlarni tayyorlab qo'ydik. Ozgina kattalashtirdik. 27 sm bo'ladi, hozir 29-30 chiqadi diametri, kattalangan varianti. Va buni tig'il bovlariga bov kirgizib qo'ydik. Mana hozir kesib ko'rsatamiz. Sifati yaxshi, chaynamaydi. Tunuka mahsulotini ham kesa oladi. Eng asosiy fishkalardan bittasi bu tunuka almasdan kesib olganmiz tig'ini, uncha-muncha qaytmaydigan material. Mana mato deysizmi, nima bo'lsa ham kesaveradi. Ho'l, quruq tanlamaydi bu. Bir donasi 550 ming so'm, manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tuman Dehqonobod qishlog'ida. Vodiy bo'ylab 100 ming so'mga dastlabki qilib berilyapti, voha tarafida 150 ming so'mga. Aloqaga chiqsangiz zo'r narx qilib beramiz.